Hammaga salom. Bugun biz sizlar bilan psixologiya haqida gaplashamiz. Bilasizmi, aslida psixologiya ko'pchilik yetarlicha baho bermaydigan quroldir. Psixologiya tadqiq qilayotgan ayrim usullar orqali har qanday inson boshqa insonlarning aqlini boshqarib, ularga o'z hukmini o'tkaza oladi. Va bugun biz sizlarga bunday usullarni ayrimlarini sirini ochamiz. Shu orqali tez orada siz barcha insonlarni boshqarishni o'rganib olsangiz ajab emas. Boshladik. Siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Tanlov. Boshqa bir inson tanlov qilishga majbur qilish uchun unga ikki variantni taklif qiling. Birinchi variantda biror mushkul yumush bo'lishi lozim. So'ng o'zingiz xohlagan yumushni bajarishni so'rang. Odatda ko'pchilik bajarish osonroq bo'lgan variantni tanlaydi. Bu esa ayni siz erishmoqchi bo'lgan natijadir. Olg'a. Agar siz olomon orasida ketayotgan bo'lsangiz, oldinga yurishga qiynalsangiz, odamlar yo'l bo'shatishmasa, darhol to'xtab, o'zingizga bo'lgan ishonchni orttirib, yo'nalishingiz tomonga qat'iy va ishonch bilan yurishda davom eting. Insonlar sizga albatta yo'l bera boshlaydilar. Chunki yo'l yurgan vaqtda insonlar ichki sezgi orqali ro'parada kelayotgan insonning ko'zlariga boqishadi. Aniqrog'i nigohiga ko'zlari tushadi. Shuning uchun ishonch bilan qadam tashlab, o'z maqsadingiz sari qat'iylik bilan intilsangiz, qolganlar buni sezib, to'qnashib ketmaslik uchun o'zlarini chetga oladilar. Yaqinlik. Agar ishxonada boshlig'ingiz sizga tanbeh berishini taxmin qilsangiz, unga iloji boricha yaqinroq o'tirishga harakat qiling. Odatda insonlar o'z tanqid obyektlariga yaqin o'tirishdan o'zlarini noqulay his qilib, o'z jasoratlarini yo'qotadilar. Iliqlik. Agar siz biror inson bilan qo'l berib so'rashishni va uning ishonchini qozonishni istasangiz, qo'llaringizni issiqligiga ishonch hosil qiling. Qo'llaringizni bir-biriga ishqalab yoki puflab isitib olishingiz mumkin. Umuman olganda, odamlar qo'llari sovuq bo'lgan boshqa odamlarga ishonmaydilar, chunki bu ikkilanish yoki qo'rquv belgisidir. Yakun. Ko'pincha miyamizda biror qo'shiq aylanishidan aziyat chekamiz. Zerikarli qo'shiqni takrorlanishidan tamoman xalos bo'lish uchun qo'shiqni yakunini kuylang. Bizning miyamiz tugallanmagan ishlarni salbiy deb qabul qiladi. Agar qo'shiqni yakunlab qo'ysangiz, u o'z-o'zidan xayolingizdan chiqib ketadi. Suhbatdosh. Agar siz suhbatlashayotgan ikki tanishingiz yoniga yaqinlashganingizda, ular sizni sezib, oyoqlarini avvalgi holida qoldirib, tanalarining o'zini teskari o'girib olsalar, demak ular sizning suhbatga qo'shilishingizni istashmaydi. Xuddi shuningdek, suhbat chog'ida suhbatdoshingiz oyoqlarini boshqa tomonga qaratib tursa, bu suhbatdoshingizni suhbatni tezroq tugatib, ketishni istaydi. Oddiysidan. Odamlarning sizga mushkul ishlarda ham so'zsiz yordam berishlarini istasangiz, avval ulardan oddiy yumushlardan yordam so'rab ko'ring. Masalan, avval biror insondan yo'lni ko'rsatib yuborishini, so'ng esa adashib qolmaslik uchun birga biroz yurishini so'rashingiz mumkin. Natijada ushbu inson sizni manzilingizgacha kuzatib qo'yishga rozi bo'ladi. Tasavvur qiling, duch kelgan notanish insondan manzilingizgacha kuzatib qo'yishini so'rasangiz nima bo'ladi? Asablar. Agar siz yaxshigina asabiylashishingizni his qilsangiz, ya'ni ishxonada jiddiy majlisda ishtirok etish arafasida bo'lsangiz yoki va nihoyat parashutdan sakrashga qaror qilgan bo'lsangiz, sizni oddiygina saqich qutqarishi mumkin. U sizga tinchlanishga yordam beradi. Miyangiz shunday deydi. Agar biror xatar bo'lganida men hech narsa yemas edim. Demak, hech qanday xavf yo'q, deb hisoblaydi. Va siz shu zahoti xotirjam bo'lasiz. Uchrashuv. Agar siz qizni birinchi uchrashuvga taklif qilsangiz, biror yurakni hayajonga soladigan ajoyib joy tanlang. Masalan, baland arg'imchoqlar yoki dahshatli filmga. 10 holatdan 9tasida adrenalin miqdori ortib, ushbu hayajon tufayli u sizni aniq eslab qoladi. Xayrli tong. Agar sizga tongda uyg'onish qiyin bo'lsa, u holda sizga ushbu usul yordam beradi. Qo'ng'iroq jitinglashi bilan o'rningizdan turib o'tiring va bor kuchingiz bilan ha deb baqiring. Atiga bir necha soniyalardan so'ng siz batamom uyg'onasiz. Albatta, bir yo'la bir nechta qo'shnilaringizni ham uyg'otib yuborasiz. Ushbu usullarni kundalik hayotingizda qo'llab ko'rishga urinib ko'ring. Ularning aksariyati sizga albatta yordam beradi.